Aytardim o'g'limga, ona, siz yaxshi bo'lyapsizmi deganda, o'g'lim mana shu anaqa gano mahsulotlarini men hattoki tillaga ham almashmayman to'g'risida, shunday yaxshi bo'lganimda. Men 2023-yilda analiz topshirsam, jigar sirrozi siz deb chiqardi analizimda. Keyin kelinim davolanyotgandi Sirdaryoda, Gulbahor opa degan doktorga borib, o'shanda davolandim. U yerda Gano shifo mahsulotlari bilan davolaymiz biz deb aytdi. Keyin Gano mahsulotlaridan Gano Plus, Exor Plus birinchi nimasi etapiga yozdi. Etapma etap choylarini, o'sha gellarini ichdim. Keyin yana 10 kunda, 20 kun davolandim. 20 kun davolanganimdan keyin 10 kundan yana bir 10 kun dam olib uyda kelasiz dedi. Keyin borib 10 kun uyda nima qilib dam olib keldim. Yana bordim. U yerda ikkinchi etapini yozdi. Exim Gold, keyin Sakano yozdi. Shu Gano mahsulotlaridan yana kofelarni yozdi, три в одном, keyin Superma kofelarini, ularni hammasini ichdim. Shundoq anaqa qilib kelsam, men endi o'zimda ishonch hosil bo'lishi uchun doktorga borib analiz topshirdim. Qarasam, yaxshi tomonga o'zgarish bo'lyapti. Keyin уже davom ettirishni boshladim. Shu mana shu Gano mahsulotlarini etapma etap ichib, doktor aytganda ichib, 3 yil deganda mana shu gepatit Cdan natija oldim. Hozirgi kunda ahvolim judayam yaxshi. Yanada davom ettiryapman. Gano Plus, Exor Plus, Fordigold, Garsinolarni ichib o'zimni juda yaxshi his qilyapman. Hozirgi kunda ham 3 yil ichida mobaynida ichib keldim hammasini etapma etap. O'sha boshida ishonmovmidingiz? Boshida biroz, lekin o'zimda chin xohish bo'lgan. Xohish bo'lganda, shunda organizmimda xuddi mana suvsiz bo'lib qoladi inson, o'shanday bo'lib qolganmanda. Haligi Gano Exel, mana shu Gano mahsulotlarini, kofelar ichsam, xuddi tanamga suv yugurganday bo'lardida. O'zim keyin aytardim o'g'limga, ona, siz yaxshi bo'lyapsizmi deganda, o'g'lim mana shu anaqa Gano mahsulotlarini men hattoki tillaga ham almashmayman to'g'risida, shunday yaxshi bo'lganimda, shunday yaxshi bo'lyapmanki, organizmga yaxshi kiryaptiki, men o'shani astoydil ichdimda o'zimni xohishim bilan. Xursandsiz. Hozirgi kunda yaxshi, hammasini etapma etap ichib kelyapman. Gepatit Cni o'zi qayerdan o'zi yuqtirgan ekansiz, qayerdan o'zi? Men 2023-yilni boshida stomatologga borgandim. O'shandan nima bo'ldim shekilli deb o'ylayman. Man juda yam xursandman siz uchun, Alloh shifosini bergani uchun, o'shaning uchun rahmat sizga kattakon.